Assalomu alaykum, hurmatli bizning obunachilarimiz. Mana bir necha oydirki o'zingizlarga ma'lum bir bemor yigitni juda ham bir kasal og'irligi haqida va ozgina yordam qilishingizni iltimos qilib sahifamizga rasmlar, videolar joylab bordik va bugun mana nasib bo'ldi. Mana ularning otalari mana o'zlari o'tiribdilar. Olimjon akamiz bilan birgalikda qo'ng'iroqlashdik, ko'rishadigan bo'ldik va mana bugun nasib qilgan ekan. Gerçen bir orta çayda ne dedi tasvirga olishga imkoni bo'lmasa-da mana shu mashinaning ichida bo'lsa ham suhbatlashishga harakat qildik. Bundan maqsad murod yana ham shu saxovatpesh insonlarimizni nima deydi bunga jalb qilish. Qolaversa bizda shunaqa vaziyat bo'ldiki, bu odamlar kim o'zi, rostdan shunaqami, endi to'g'ri tushunish kerak olim aka, bugungi kunda mana shu narsani yuziga niqob qilib pul ishlab yurganlar juda ham ko'p. Misol uchun shu narsani so'rashdi, balki shunaqadir bular ham. Misol uchun aynan o'zi master u odammi, gapirgan odammi yoki mana bu kasal bo'lgan betob yigitni shunchaki rasmini olib bundan foydalanishgandir degan fikrlar ham bo'ldi. Mana bugun bular bilan ko'rishdik, hurmatlaringizda olim aka, o'zingiz gapiradigan gaplaringiz bo'lsin. Assalomu alaykum, hurmatli Sadorbekni obunachilari, ukalarim, singillarim, opalarim. Avvalambor oxirgi 8 oy meni dardimga dardkash bo'lgan, sherik bo'lgan barcha insonlarga rahmat demoqchiman. San'at ahliga, Sadorbekka, Abdullayev, Gulya opa, Mavlida opa, Asalxo'jayeva, Javlon Shodmonov, Ziyoda, Shahzoda Matchanova, Jahongir Qozojonov, Bahrom Nazarov, Og'abek Sobirovlarga Instagram orqali 8 oydan beri yordam berib, shu qo'yib bergan uchun rahmat demoqchiman. Eng asosisi o'zimni, jigarlarim, mana shu menga, o'g'limga yordam berib, mana shu oxirgi 8 oyning ichiga 7 martalab klinika va bolnitsalarda tibbiyot maskanlarida davolanganim uchun, yordam berganim uchun ochiqchasi qo'limdan ko'ksimga qo'yib rahmat demoqchiman. Hammalaringiz uylaringizda to'y bayramlar bo'lsin. Eng asosisi men dunyodagi sizlarga eng katta boylik hozirda, ayniqsa eng katta boylik sog'lik tilayman. Hamisha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Endi Olimjon aka, bu yigitni o'g'lingizni o'zi aslida qanaqa kasallik bilan hozir betob o'tiribdilar o'g'lingiz? O'g'lim o'zi ikki tomonlama og'ir maymoqlik bilan dunyoga keldi. Oradan 2 yildan keyin 4 operatsiyadan keyin vrachlar dolyoxasigma, ya'ni rajonni patologiya ichak o'sishi borligini va ichak rezeksiyasi qilishini aytishdi. Bu tug'ma ekan, xudoga bir dard ekan. Keyin 6 soatlik operatsiyadan keyin ichaklarni operatsiya qilgandan keyin oraliq masofa ozgina o'tgandan keyin yana oyoqlarda operatsiya qilib 3 marta Elizarf apparati qo'yildi. Kurashyapman. 2018 yil dekabr oyida ahvoli og'irlashgandan keyin Rossiya Federatsiyasiga ketishga majbur bo'ldik. Rossiya Federatsiyasiga o'g'limdan boshida 6 dona o'simta, ya'ni kista o'simtasi borligini aniqlashdi. 6 marta 2019 yili Rossiyaga, ya'ni 5 marta Moskvaga, 1 marta Kazan shahrida, Rizan shahrida o'g'limni davolab kelgandan keyin yanvar oyida 2020 yil biz qaytganimizdan keyin fevral oyida mazasi qochishni boshladi. Kurashdim. Oxiri Ro'za Ramazon oylarida og'irlashgandan keyin 2020 yillardan keyin aprel oyidan beri majbur bo'ldim shu kuchli davolanishlarda kuchim yetmagan sababli san'at ahliga, san'at ahli orqali ona xalqim saxovatpesha insonlarga chiqishga majbur bo'ldim. Yaxshi tushunasizlar endi. Hammada bor nomus, bor g'urur, vijdon. Manda ham bor, men ham 49 yoshimda manda qilib yordam so'rashda menga ham juda og'ir. Chekidan turib, masalan, birovga baho berish oson, lekin men fikr xayolim shu o'g'limni oxirgi marta 2018 yillari maktabga borgan, shu maktabga bormagan, 2019 ham borgan yo'q, bu yildan borgan yo'q. Tezroq shu oyoq ichaklarini oxirigacha davolab, boshini davolab, xudoga ming qatla shukr, operatsiyasi bo'ladi deyishyapti, davolayapman.
Şunu bir ayakı turguzuşa bir yoldan berseler ingez. Bir umur dua kılaman, yoldan bir umur genler. Oğlumun dua kısınlar, böyle ben. Sizlerden minnettar belerdim. Karin, hazır olumcuları ki siz kayırda istikamet kılasınız ozu? Hazır, ozu umumen Surxondaryo'dan siz? Surxondaryo'dan mı? Surxondaryo'dan hazır havlumunu sattım. Bir yarım yıl oldu Rusya'ya getiş için. İcarede duramam, bir yakayım hazır. İcara uyu topsam, vaktince 15 gün, 20 gün ya, buruncaya geçeyim ben. Yok ki, Balinsa'ya klinikada oğlumunu yurt kızgandan ki, ilacı olsa, davalıyım ben de. Küçüm yetmese, demek hazır siz uyuyacağım satı var gelsin, hazır uyuyucu yok ha? Yok yok, hazır uyuyum yok hazır şu. Rusya'ya geçiş için uyuyum satış ki macer böyle ben. Hazır fikir hayalim fakat şu. Oğlumla tezir oku yapı tur hazır iş. Hiç kaçın imanımla, vicdanımla, orda musumla, şu pulge, davletge, ya ki buram bir manfaatge, üzümle şahsi manfaatge satma gelmen, satmayayım bana. Kendini yapmam, cüda ağır böyle yaptı, cüda kıyım böyle yaptı. Bu, lakin taslim boyun ben okur geçe bari yapıyorum. Yani işte tavatma yaptı. Aptekadaki katta kazlarım, lambardaki katta kazlarım, icara pullaki kazlarım. Bu beni tavatmaydı. Bu beni özüm olmam. Bir gün ki vaxt saati kesemem işte uyama olamam. Kazlayamı zaman. Yani birinci öğrende oğlumla yakşı yakşı nüfuzlu klinikalarına davalıp, yakşı yakşı profesörlerine davalıp nasip kılıp, şu maktabki tezrok borçunu haklıyım ben ve özümden bir tıklaş için tezroq oyoqqa turib ketish için bir yaxshi bir iş ushlab qo'ymoqchiman. Tushunarli. Hozir misol uchun sizni bitta o'g'lingiz, yana boshqa akalari misol uchun ikkita opasi bor, Opalari bor. İkkita opalari bor. Misol uchun demoqchi bo'lganim, endi akalari bo'lsa birgalikda ishlab yoki o'zingiz birorta joyda hozir ish faoliyatingizni olib borasizmi? Hozir vaqtincha hozir ishlamayapman, chunki deganda bu joyga turib ishlamayapman, o'g'limdan tashab ketolmayapman, shu iloji boricha o'zimni tadbirkorlik ishlarim bor, lekin uni 30% qilyapman, 70% o'g'lim bilan bo'lib qolyapman, chunki deganda shunaqa bir ikkita yo'nalish bo'lib qoldi, yo farzandim, yo o'g'lim bo'lib qoldi. Shuning uchun men o'g'limni sog'lig'ini tanladim. Lekin o'ylaymanki, bu vaqtincha narsa. Nasib bo'lsa, meni ham uyimda to'y bayramlar bo'ladi, men ham o'zi uyim bo'ladi. Men shu o'zimni 10 ta barmoq qo'llarim bilan o'zim mehnat qilib, pul topib, ishlab, uy qurib, nasib bo'lsa qizlarimni uzatib, o'g'limni uylantirib, o'zimni kelajagimni o'zim qilaman. Lekin hozir vaqtim juda ko'p boy beryapman. Chunki deganda bu kasal hech qachon kutmaydi. Shunga bir o'g'limni davolatishga qo'llarim kelguncha bir yordam so'rayotgan edim. O'g'limni bir davolab olsin, hech niyatim bor. Xudo xolis umid qilamiz. Mana hozir bizni ko'rib turgan mana shu bizni obunachilarimiz, umuman saxovatpesh insonlar bunga befarq qarashmaydi. Bu qo'lingizdagi qanaqa ringlar bilan nima? Bu ringlar shu boshida shu o'simta bor to'g'risidagi mana shu ringlar mana shu Hasanlar o'zi shu nevrologik kelishini bilyapti. Shu kista bezovta qilyapti. Shu gohida gohida mazasi qochib qolyapti. 3-4 kunlab kusyapti. Shuna deganda bo'lsa, ko'rib o'zi anglab yetsa ham kerak. Yurish harakati juda zaif bo'lib ketyapti. Bel og'rig'i, umurtqa og'rig'i bezovta qilyapti. Shunga nima deydi, shu orzuim to'g'risida orzu bo'lib qoldi. Shu o'g'limdan shu bir 2 kun ichiga bir nufuzli bir klinikalar bilan gaplashib, vrachlar bilan gaplashganman. Shu o'g'limni yotqizib davolamoqchiman. Shunga yordam so'rash niyatida Sardorbekka iltimos qilib, xudo xolisi bu befoyda bo'lmaydi bu videoyimiz. Mana o'tgan safargi rasmni qo'yganimdan keyin ham ismlarni aytishimi sir, endi sir saqlashimiz iltimos qilishdi. Amerikada bir akamiz faoliyatlarini olib borar ekanlar, mana shu ijtimoiy tarmoq orqali andijonlik akamiz tanishib, ular bilan yaxshi bo'lib qoldik va ular imkoni boricha bizga pul jo'natishdi. 100 AQSh dollari pul jo'natishdi. Mana so'mda qilib olib keldim. 1 million 40 000, 1 million 30 000 shunaqa bo'lar ekan, mana 1 million. Munisopaga ham rahmat. Munisopaga ham rahmat. Amerikadan
200 dolar yordam verdiler. Aloqaga chiqib rahmat deyapman. Bizi mana şu siz yuborgan ma'lumotdan keyin joylaganimizdan keyin buni effekti bo'ldimi? Effekt bo'lyapti, ishonasiz yo'qmi? Sadirbekka shu qilayotgan ishlari uchun avvalambor rahmat demoqchimiz deyapti. Faqat bizni duo qiling deyapti-da. Yordam yuboryaptilar. Yordamdan keyin aloqaga chiqib bir rahmat deyman degan keladi har kuni. Lekin ertasi kuni nomerlarni o'zgartirayaptilar-da. Endi men nima deydi? Bu narsa qarshi emasman. Men xohlaymanki kim menga yordam bersa, shu kelajakka shu ularni bolalarni to'yiga yaxshilik qaytarmoqchiman. Chunki deganda o'sha insonlar o'zimni yurtdoshlarim bir kun Amerikadan qaytib keladi, bir kun Germaniyadan qaytib keladi. Ularga rahmat demoqchiman. Shuning uchun Amerikadagi munisopa agar meni ko'rib turgan bo'lsangiz, Sadorbek ashaddiy muxlisiman dedilar. Shu kishiga ham rahmat demoqchiman. Allohdan uzilib qoldilar. Munisopa katta rahmat sizga. Ham munisa opalar, munisa ismli ayollar shunday sizlar. Sahabat peşer bilsinler. Sizge katta rahmat. Amerika'daki akamga ham rahmat bana sizge yuvarlıklar. Xudo xolisa yana bundan ham sahabat peşi insanlar bizi ko'p kuzatishadi. İnşallah ular ham be'tibor bo'lishmaydi. Endi olimjon aka faqat buni to'g'ri tushunasiz. Kimlardir yordam bera olmaydigan bo'lsa, balki ularda ham vaziyat u darajada bo'lmasligi mumkin. Hech kim yo'q. Ha, lekin mana imkon qadar be'tibor bo'lishmayapti. Yana pinxona o'zlari shu kartasiga o'tkazib qo'yganlar bor. Boshqa anaqalar bor. Endi xudo xolisa avvalo bu yigitimizga Alloh shifo bersin. Eng asosiysi va mana shu bizning obunachilarimiz, umuman mana shu xalqimiz belki başka devletten bo'lishi mümkündür. Mesela mana Qirg'iziston, Qozog'iston ve başka Türkmeniston umuman hozir qaysi tur davlatni nomini belki aytmagandir men. Lekin juda ham ko'p davlatlarda bizning zabonimizni tushunadigan insonlar, o'zbek tilini biladiganlar, garchi millati boshqa bo'lsa-da, ularga faqat ta'zim qilish kerak. Sardorbek, ular bilan gapingiz bilan o'zi ularning mehr-oqibatiga, e'tiboriga, bilasizmi, to'g'ri, endi qo'qida pul odamni saratadi deydi, lekin men unaqa inson atrofiga kirmayman. Agar menga pul kerak bo'lganda, men 3-4 uyimni sotib, hozir uysiz joyda yurmas edim, gapni ochig'i. Yoki 1 yilga Moskvaga 6-7 martada borib raqmas edim. Men aytmoqchimanki, menki men shunchalik o'zbek xalqi mehr-oqibatli xalq, men o'zim ko'rdim-da. Hozir men shu videoni boshda aytdim, mana shu san'atkorlarni Instagramga qo'ygan paytimda mana ko'p yordam berishdi, masalan, rahmat deyman. Shuning uchun men ko'rdim mehr-oqibat hamma narsa ustunligini ko'pchilik bor ekan. Shuning uchun men ularga minnatdor ta'zim qilaman, rahmat deyman. Sardorbek, gapingizni bo'ldim, uzr endi. Yo'q, hammasi joyida. Ana shu insonlar ham misol uchun befarq bo'lmaydiganlari bor. Xudo xolisa hammalarini umumiy qilib olimjon aka bitta duo qilasiz. Xudo xolisa mana shu videoning tagida hamma ma'lumotni qoldiramiz, hurmatli azizlar, befarq bo'lmaysizlar, iltimos. O'sha baribir nima deydi? Qatra-qatra yig'ilib daryo bo'lar deydi-yu. Shu iltimos, imkoniyatlar boricha 1000 so'm bo'lsa ham o'sha kartalariga tashab hech bo'lmasa bunga ham imkoniyatlar bo'lmasa duo qilib tursanglar, xudo xolisa mana shu yigit olimjon akamiz ham mana farzandni nima deydi? Bir dardiga marham topish maqsadida bu odamlarga yuzlanib bu gap bilan gapirish o'zi oson emas. Buni juda yaxshi bilishinglar kerak o'zingizlar ham. Shunchalana qilishdi. Umumiy qilib bitta duo qilasiz va xudo xolisa bulardan kutamiz. Albatta. Shu o'g'lim ham rahmat desa yaxshi bo'lar edi o'zi. Mayli, mayli. Yaqinroq kelgan o'g'lim. Yaxshi insonlarga rahmatingni qisqaroq aytgan. Assalomu alaykum hammaga. Avvalambor hammaga rahmat, Sardor aka sizga ham mingdan bir rahmat. Shuncha bizga qarashamiz, yordam qilamiz. Hammaga ham rahmat. Kelajakda bir yetuk bo'lsa, yetuk bo'lsam hamma yaxshiliklarni qaytaraman. Alloh rozi bo'lsin. Doimo sog' bo'linglar, Sardor aka. Sizga ham yana bir bor rahmat. Xudo xolisa mana shu padar buzurguvoringizni mana shunday mehnatlarini mana o'zi ko'rib turibsiz, xudo xolisa sa'y harakatlarini inobatga olgan holda xudo xolisa ishlaringiz yaxshi bo'lib, sog'ayib, salomat bo'lib ketib, shu ota-onangiz hajga olib borib kelib, bir bulon duosini olishni sizga ham nasib qilsin deb qolamiz. Hurmatli azizlar, sog' bo'linglar, umringizlar uzoq bo'lsin. Xolimjon aka, gapirgan gaplaringiz bo'lsin. Rahmat, sog' bo'lingizlar. Hammalaringizga men sog'lik tilayman, uylaringizga yana marta to'y bayram bo'lishingizni xohlayman. Tezroq yurtimizga bu
qora va bu kasallik ketsin-da, o'sha bayramlar, Navruz bayramlari, konstitutsiya mustaqillik bayramlari kelsin. Hech kimning bolasi bu yerda kasal bo'lmasin. Men yana marta mana dardimga meni begona sanamasdan, o'g'limni begona sanamasdan shuncha chet ellardan, O'zbekistondan yordam bergan barcha aka-ukalarim rahmat demoqchiman. San'atkorlarga mana shuncha mehr berganligi uchun umuman chegarasi yo'q, shu Instagramga qo'yib berib yordam bergan o'zi ham katta gap, chunki deganda mehr-oqibatni biladigan insonlarga Xudo 100 barobar qaytaradi. Yaxshilik qilgan insonlarga 100 barobar qaytaradi. Shu inson yaxshilik qancha ko'p qilsa, Xudo shuncha qaytaradi. Hammalaringiz sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Yana marta ta'zim qilaman sizlarga va qo'lim ko'ksim qo'yib rahmat deyman sizlarga. Rahmat, hurmatli do'stlar.